Qarang, dunyo bir kam dunyo. Qarang, bir odamda puli ko'p bo'lsa bolasi yo'q. Bolasi bo'lsa unga sarflaydigan puli yo'q. Bir odamning ayoli soliha, lekin farzandi yo'q. Yana bir odamda qarasangiz farzandlari serob, lekin bular noqobil. Demak, nuqson, kamchilik bu dunyoda bo'ladi. Bir kam dunyo bo'lishligi siz bilan biz uchun yaxshi birodarlar. Toki shu dunyoda g'am tashvishidan zerikamiz, Alloh taoloning huzuriga ketishlikka oshiq bo'lamiz. Alloh taolo hadis qudusida aytadi: Azizligim va ulug'ligimga qasamki, mo'min bandamning jonini olarkanman, men unga rahm qilishni xohlayman. U qilgan har bitta xato uchun uni jazolayman. Jasadidagi kasal yoki rizqidagi torlik bilan sinayman. Molidagi yoki bolasidagi musibat bilan jazolayman. Shunday qilib musibatning orqasidan gunohlarni yo'raman. Agar undan gunohdan biron narsa yana qolgan bo'lsa, o'lim sakarotini qattiq qilaman. Oxirida shu bilan yuvib tashlayman deyapti Alloh taolo. Shunda u menga xuddi onasi uni tuqqan kunidagi holidek ro'baro bo'ladi.